Kamyoda Malibu Captiva mashinalarimiz turibdi. Do'stlar, lifehack bor ekan. Avtomat mana shu nima deydi, akkumulyator o'lib qolsa, mana bu xolisi bo'lmay qoladi-ku. Shunaqa paytlarda mana bunaqa narsasi bor ekan. Mana shu narsasi ko'rinyaptimi? Mana bu ochilar ekan. Keyin mana bunga kalit tiqilar ekan. Keyin mana bunaqa xolisi qilsa bo'lar ekan desa. Zo'r yo'li bor. Avtomat haydaydiganlar uchun lifehack, deydimi? Ha. Ketdi endi mana. Bo'ldi. Xolisi bo'ldi. Qani polvonlar? Qorlar bo'shashmaymiz. Ha. Mana 1 kilometr qoldi. Faqat tulishlari yo'q edi-da, instrument yo'q edi bu odamni. Yoshlar qiziqadi-da video olishga qiziqa. Har qadami video blogermi bular? Blogermisan? Ustakalar oldiga boramiz. Sekin bildirmasdan nima qilyapti ustakalar? Nima qilayotgan bo'lishi mumkin? Biz xola bilan bugun kun bo'yi ko'rishganimiz yo'q biz. Hammasi zo'rim, kayfiyat a'lomi. Hech kim sizni telefon qilib qo'rqitmayaptimi? O'ldiraman, kanalga tashlab yuboraman demayapti? Yo'q, yo'q. Ana hozir opam kelgan. Nima deydi opangiz? Ey! Ayting, ayting. Nima deydi? Hech narsa demayapti. Nima deydi? Kamerani oldi. Ayting, nima deydi? Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar, charchamayapsizlarmi? Sog'omon yuribsizlarmi? Sizlar bilan har doimgidek men Hasanman, sizlar Hasan Himmat YouTube kanalini tomosha qilyapsizlar. Do'stlar, bugun biz yana uchastkaga keldik. Mashinani oldiga ham keldik do'stlar. Akkumulyator ham o'lib qoldi. Kecha zamok ochiq qolib ketibdi. Endi amallab ustaxonaga olib borib, to'g'rilatib kelishimiz kerak, sozlatib kelishimiz kerak. Bu yerda usta akalarimiz ishlashyapti. Nima ishlar bo'lyapti? Sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda Malibu Captiva mashinalarimiz turibdi. Yes, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Hormangizlar, qandaysizlar? Zo'rmisizlar? Charchamasdan yuribsizlarmi? Ha, yaxshi. Ha, nima gaplar? Ishlar ujidami? Zo'rmisiz? Bu tomon ham o'zi bo'lib qopdi-ku. Yarimi bo'pti, yarimi qopdi-da. Ha, biz mashinam qolib ketdi kecha deyapti. Ha, ustaxona olib kelmadingizmi? Yo'q, ustaxona mana bu yerda bor ekan, avtoservis. Bu yerga endi olib borishimiz kerak. Ha? Ustaxona olib kelish iloji bormi? Usta kelmaydi-da, ustara o'zi olib borish kerak, ustaxonada ko'radi-da. Buksir? Surib olib ketaveramiz endi. Surib? Ha, mana ikkita polvon bor mana. Kuchini. Kuchini ko'rsatdi-da bugun. O, avvalgi servislar ko'rmaydimi benzinni, savosini, motorlarni? Faqat oyog'i kraskachilar. Qayerda avtoservis bor-ku, 2 etajli. Avtoservis. O'shanga olib borib olsak bo'ldi. Inamalkalarni ko'rsatdim-da. Ha, yordam beramiz sizga. Ketdi bo'lmasa bu. Tushirishorasizlarmi? Ha. Mana tepalikdan chiqarib yuborasiz-da bo'lmasa. Hozirmi? Parnikni tepasiga, ha. Polvonlar kuchimizni ko'rsatamiz. Xo'sh, buni xalos to'y qilishimiz kerak. Bu xolosdan bo'lmaydi-da. Avtomatki bu. To'xtasi ham yo'q odam bo'l joni oldi. Avtomatda bu. Aka to'xtanglar, men bitta fokus ko'rdim-da. O'chiraymiz. Bo'lmaydi. Yo, menga qara. Do'stlar, lifehack bor ekan. Avtomat mana shu nima deydi, akkumulyator o'lib qolsa, mana bu xolosi bo'lmay qoladi-ku. Shunaqa paytlarda mana bunaqa narsasi bor ekan. Mana shu narsasi ko'rinyaptimi? Mana bu ochilar ekan.
Keyin mana bunga kalit tiqilar ekan. Keyin mana bunaqa xalosday qilsa bo'lar ekan do'stlar. Zo'r yo'li bor. Avtomat haydaydiganlar uchun lifehack, deydimi? Ha. Ketdi endi mana. Bo'ldi. Xalosday bo'ldi. Qani polvonlar? Otib chiqib ketdi onang. Ha? O'sha yerga chop ketdi. Yalğında turma nazar. Mana do'stlar, servisgacha ham keldik. 1 kilometrmi, 2 kilometrmi surib keldik. Yomon charchadi odam. Ustalar bormi gani, ustalar? Ha? Balkim bordir deng, balkim yo'qdir. Qolmaylar.
Assalomu alaykum. Ustalar bormi aka? Akkumulyatorim o'lib qolgan. Benzin nasosi ham ishlamayapti. Jo'tam. Oz qaraymiz deydi ustalar. Kam ekan. Shunday do'stlar, like'larni bosamiz, kommentariy fikrlarni yozib qoldiramiz. Qo'yamizmi ya? Biranta mashinnikini qo'yib yoqib olamizmi? Yonmaydi ham da hozir. To'g'rimi? Benzin kelmagandan keyin. Так. 10 kilo stol. Qayerga deb boshla? Ha, qo'yla. Bu mashina ham yildi xizmatida do'stlar. Onda sonda o'zi bir buziladi. Tur to'g'irlab qo'yamiz shu bilan yana darish ketaveradi. Zo'r mashina. Dehqoncha mashina ekan shu Gentra. Nexia'ga o'xshab. Yo'maygan. Ha? Jigullan bir joy, bir sal tegdiraversa yonardi, bular yonmaygan. Akkumulyator o'tirib qolganda bu. Zo'r aka haqiqatdan mazza qilib. Necha oyda bir joy bir buziladi. To'g'rilaymiz. Sen Nexia 3 o'rnatmasdan bunday joylarda buzilmasin-da. Nexia 3lar juda injiq bo'ladi lekin. Mana qara, mana uni mana. Bu ham qaylar, rasmga tushiringlar. Bu ham kepti biz bilan qo'shilib. Yordam beray deb kepti-da, qarang. Nazarbek charchamadingmi? Chashish bo'lmadim. Chetdilar sizni. Ali ham bizni o'rganib chiqqan mana ketdi. Yo'q. Video olmayapti, gapiring. Video olmayapti. Bu ustoz ustochilik ham qilib ketaveradi. Bir yigitga 40 hunar oz deydi. Faqat kulishlari yo'q edi-da, instrumenti yo'q edi bu odamni. Nazar. Odam suda atib ketgan, bu yerda tursin 5 minutga. Ana bu. Hasan. Davronaq bugundan keyin mana bu robot bu tozalash kerak-da. Mana qara, shu ona qilyapti. Akslerni olyapti. Saldolimdan bir ana qilish kerak-da tozalash. Sha, moyidan bitta quydirib tozalab. Yo, mana hozir bu tozalay atib olish kerak-da. Saldo bilan buni qo'yib qo'yish kerak. Ko'p aksiyani olmaydi-ku. Nazar. Nazar atib ketdi. Telefoning uyda turibdimi seni? Ha. Ko'zingmi? Ha, shu mana qiladi. Ko'p mana o'sha. Yidim akkumulyator. Ha, akkumulyator deydi. O'chirilgan-ku. O'chiratdim. Nima? Stam telefon berib qo'y. Ey, mana ustodan so'radim sen aytib. Bu xona dedi, bu xona demas edi biz. Kelaymas. Kelaymas ustam. Как раз аксиналарын битта тазалап қойёрд, қойдым, қойсайлар. Yo'q, oldindan uzilib turadi. Evet, ninash. Tak. Ana, kinoda ekan, nima edi? Shu ana qiladi-ku. Aktyorlar biladi-ku, onamga uchib olib qoladi-ku. Toshmakani qizimsan deydi-ku. Mana qilaylik qani kay. Nima edi bu? Mana uni olib qo'yinglar. Tushunmadim, qarasin mashina ekan bu. Mana kay. Bittadan ketyapti. Ha, endi mana maydalay, aytinglar. Bo'ldi, akkumulyatordan o'qsak. Ha, 10 kilochni olib mana uni qochamizmi? Qaysini? Bozor chiqindi. Uni ochishadimi? Ya tema kinoda ekan aqladi, ana bosqichdan otiyolardi. Nima ekan bu lishni bu deb? Bu o'g'il anaqa zaratchi. Ide zaratchi. Zaratchi. Zaratchi.
Zaynıt mı diyeyim? Lekin bitta yoqib olsak bor-ku. O'zi zaryadlar yuradi. Hay. Hasan bobo. Platta patta bormisizda? Yo, men salat anaqa qatib olay deyapman-da o'zim uni qilib. Aksiyani olgandim. Hay. Sal nima? Men bu bilan yuvarasmi? Ha? Hasan bu? Endi bunday pasta odam bu, nimaqmang deydi. Mana Hasan bu. To'xtang, o'zish kerak. To'xtang. Sotmas. Yo'q. Qaysini kiy? Plus, minus. Plus, minus. Mana plus. Olyaptimi endi? Olyapti. Olyaptimi? Ha. Qo'y ko'ring, qarang. Olyapti, olyapti mana. Qizil nimalarni ham bilasiz? Ha, plus bu. 0 o'libdi akkumulyator. 0 o'lgan. Ko'rdingizmi Hasan bobo? 0 o'lgan. Endi benzin nasosi. Benzin nasosi ko'ringan? Ko'ramiz, ko'rganimizni tekshirib ko'rmaymiz. Bironta yoqibmi bo'lmaydi. Hozir edolaysiz. Bu hamshiralik akkumulyator. Bu radio qilib. Biroz. Yoshlar qiziqadi video olishga qiziqadi. Har qadam video blogermi bular? Blogermisan? Sportdan boran dami chiqib ketdi. Aram yaqin ekan. Quloqmi deyman-da? Quloqmi terpilami? Ama uçurken mana aziz dostlar, maşinani ham tuzattık. Endi uchastkaga boramiz. Soat millarimiz 12 bo'ldi. 2 minut ekan 12. Abit vaqtiga boryapmiz. Ustakalarimiz bora ketishdi, ishlashyapti. Yana videolarni uchastkadan davom ettiramiz. Like'larni bosamiz, like'larni. 5000 ta like qo'yaylik shu videoga. Ustakalar oldiga boramiz. Sekin bildirmasdan nima qilyapti ustakalar? Nima qilayotgan bo'lishi mumkin? Ha. Ay, poychoq tayyor. Ha? Bo'ldimi? Ha. Bittada, yarimtada. Nima bo'ldi? Nima bo'lgan ekan? Benzin narsasi bitta kichkina narsasi kuygan ekan, shuni yangi qo'ydi. Bu yerda muzika bo'lyapti, bu yerga boshqa muzika qo'yib yuboramiz dedi do'stlar. Ishni ko'rsatib yuboramiz. Mevalara qiyoslab Hech qolmadi kandasi Mevalara qiyoslab qolmadi hech kandasi Ayollarim Xudoyimni bir sevikli bandasi Ayollarim Xudoyimni bir sevikli bandasi Ayol ko'ngli pokiza vafodordir u bizga sizlar borsiz bu dunyo go'zal ko'rinar ko'za Ayol ko'ngli pokiza vafodordir u bizga sizlar bilan bu dunyo go'yoki bir mo'jiza Her sözü Edep ikramlı
özü, baldan şirin her sözü. Azar dermen künglüne, gülüp dursun gül yüzü. Azar dermen künglüne, gülüp dursun gül yüzü. Hayal künlü pakize, vafadardır o güzel. Sizler varsız bu dünya, güzel görüner güzel. Hayal künlü pakize, vafadardır o güzel. Sizler bilen bu dünya, güya ki bir mucize. Künglinde kalmaydı sıra arman. Bir cilmeyip gülseniz yürek yapılar derman. Kulum ya da ne mi tutuyor ya? Hiç gün yaptı mı? He o Şamal bugün arkadan akıl düşünüyorum da bu tutuktuyla. Ne buldu maşinge? Telepit ki sana ısla. Luşturdu. Asin neydi bu? Ya bazı şehirde mi yok? Hoş dostlar, ben iş bilen gittim, hazır geldim. Hani yine meşle bu oldu, sizlere görüştü, odamız. Ertaga hojatxonani ham boshlaymiz. Bunaqa bo'ladi hojatxona. Endi mana bu yerga taxta qo'yiladi. Keyin mana taxtalar qoqilgan-ku, ertaga vassalik olib kelamiz. Uyning ustiga qo'yilgan vassalikdan 2 bog' olib kelaman. Ularni ham qoqib chiqamiz, uju teshiklar yopiladi. Polni yopilgandan keyin ustiga qamish qo'yamiz-da, somon samanlı qilib loy shuva qilib üstünü chiroyli qilamiz, tashqarisini shlaka blok teriladi. Fundamentiga shlaka blok terib chiqamiz, ustidan keyin xom g'ish teriladi. Keyin usti shifrlanadi, do'stlar. Ikkita shifr qo'yilsa chotki bo'ladi. Bu yoq qorong'u. Ustakalarimiz ishni to'xtatishgan. Sizni bilasizlar, tayyor bo'lgan. Bu tomonda ham bu tomon tayyor bo'pti, bu tomon ham tayyor bo'pti, mana bu tomon o'sha yarmi bo'pti, do'stlar. Yarmi ko'rmayapti sizlarga. Ertaga xudo xolasa bu xonani polni obidgacha bu yog'ini bo'lib, obiddan keyin stoyishkasini ham tugatamiz deyishyapti ustalar. Keyin bu yerga o'tiladi. Bu yerni ham polni shkatulka bo'ladi, stoyishka bo'ladi. Ichkari tayyor bo'ladi. Keyin eshik derazalarini qo'yamiz, kraskalaymiz, keyin ustakalarimiz tashqariga o'tishadi. Tashqarini chiroyli qilib shkatulkasini boshlashadi. To'g'rimi xola? To'g'ri. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisizmi? Siz xola bilan bugun-kun bo'yi ko'rishganimiz yo'q biz. Men keldim ertalab. Shu bilan keyin ustalarning ishlarini ko'rsatdim. Xola qo'shnimniki edi. Shu bilan abit qilib ketdik. Ishlarim bor edi. Hozir keldim. Xola bilan hozir ko'rishdik. To'g'rimi? Charchamadingizmi? Zerikmadingizmi? Yo'q, zerikmadim. Hammasi zo'rim, kayfiyat a'lomi. Hech kim sizni telefon qilib qo'rqitmayaptimi? O'ldiraman, kanalga tashlab yuboraman demayaptimi? Yo'q, yo'q. Ana hozir opam telefon qani. Nima deydi? Opangiz. Ey. Ayting. Nima deydi? Hech narsa demayapti. Nima deydi? Kamerani oldi. Ayting, nima deydi? Qo'rqma dedi. Ular izlab topolmaydi seni. Topolmaydi deydi. Keyin kommentariyada kecha kommentariyada yozishibdi. O'sha akasining nomerini bering, o'zimiz bilamiz nima qilishdi. Deyishibdi ko'pchilik. Ko'pchilik keyin ichki ishlarga yozing, o'zlari kelib, yalinib kechirim so'rab ketishadi. Ichki ishlar o'zi organlari tushuntirib qo'yadi ularga yaxshilab debdi. Ularni qo'ldan hech narsa kelmaydi, bu aniq. Siz buni umuman qo'rqmang. Kech bo'ldi bizda. Soat millarimiz O'zbekistonda 17:30, 5:30. To'g'rimi? 5:30. Balki mening soatim xatodir, siz bilingchi. To'g'ri, 30.
17:30 17:30 5:30 ikkalamiz soatimiz to'g'ri ekan, qarang. To'g'ri ekan. Zo'r. Xo'sh, do'stlar, biz endi qaytamiz, ha? Qaytamiz. Qaytamiz, do'stlar. Biz qaytamiz. Hammalaringizga rahmat. Alloh hurmat qilsin sizlarga ham. Shiyog'iga ham shukr, rahmat. Baraka topingizlar. Ular ulg'unimcha minnatdorman. Ular ulg'unimcha minnatdor bo'lib sizlarga. Hamisha sog'lik, salomatlik tilayman. Farzandlaringizni oldiga sog'-salomat o'ynab kulib yetib kelishlarini so'rayman Allohdan. Rahmat. Rahmat. Yordam berayotganlarga kattakon rahmat. Yordam bering. Bu yo'lga yana bizga sementga, patologga mablag' kerak. Qo'ldan kelgancha yordam qilib turasizlar do'stlar. Ishimiz to'xtab qolmasin yarim yo'lda. Yordam berayotganlardan Alloh rozi bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin. Laklarni bosamiz, layk bosishdekin. Shu laykingiz ham sizga bizga bir yordamingiz bo'ladi do'stlar. Boshqa kishilarga tarqalishiga yordam beradi. Videomizni ko'pchilik, qancha ko'pchilik kishi ko'rsa, shunchalik yordam ham yaxshiroq bo'ladi do'stlar. To'g'rimi xola? To'g'ri. Ketdikmi? Ketdik. Ketdik. Shu o'rinda kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yamiz. Qizil podpisatsiyani bosib qo'yamiz. Tag videoning tagidagi. Va 70 mingdan oshirib qo'yildi. Bizni obunachi lak deb ishonaman. 70 mingdan shuni oshirib tashlaymiz bugunning o'zida. Yoqladim. Ketdik. Yoqladingizmi? Ketdik. Issiqqina uyga boramiz endi. Pechkachani qo'shasiz. Pechkalarni qo'shamiz. Tefalni qo'shasiz. Issiq choyni ichib o'tirasiz, to'g'rimi? Maşinimizga ko'z tegmasin deb isvonlarni tutatdim, ishimizga ko'z tegmasin deb. Endi ba'zilar yozishyapti, mana bunaqa teshik qoldirmayapsizlar pechkaga deb. Xola, pechka yoqmaydi. Pechka yoqish shart emas. Pechkamiz, o'tin pechkamiz. O'zi bitta xonada o'tiriladi. U yoqda chiroqchi pechkangiz bor o'zi? Bor, bor, bor. Lekin pechka yoqilmaydi. Pechka yoqsa uyduvchi tutab sasib qoladi. Shuning uchun xolaga kichkina xonasida o'tirsa yetadi. To'k pechkani qo'shib qo'yadi. Mehmonxonaga ham bitta pechka olsa bo'ldi. Ha, mehmonxonaga ham bitta pechka qo'yiladi. Ikkita xona ham issiq bo'ladi. Mehmon kelganda mehmonxonada yoq bo'ladi. Bitta xona shunaqa zo'r isiydi do'stlar, bitta to'k pechka bilan. Choy qaynatishga bo'lsa tefal bor. Ovqat qilishga bo'lsa bitta gaz balon bilan gaz plita olib qo'yilsa, shunda ovqat qilaverasiz, to'g'rimi ayvonda? Gaz balonim bor. Gaz baloningiz ham bor. Ikkita gaz balonim bor. Gaz balon bor. Olib kelish kerak deng, u yerda qarz to'labdi. Qarz to'lab olib kelish kerak. Shunday do'stlar, mana bunaqa shuning uchun qoldirilmadi. Keyinchalik agar qo'yilish kerak bo'lsa qo'yiladi, lekin xolaga umuman shart emas, shunda o'ylab qarasa. Ketdi xola. To'g'rimi? To'k pechka istadda bitta xona. Pechka endi siz ovqat qilaman deysiz, yo ustiga choy qaynataman deysiz, bu pechka kerak sizga. Bu kerakda, bu yoqda qiyma, bu issiqdan tegan ham yaxshilar. Endi o'zlaring bilasizlar-da. Xola, to'k pechka bilan isitib o'tiradi biz bitta xonada o'tirsak. Bitta sasak. To'k ham uncha yemaydi menimcha. Oyiga 50 ming, 60 ming. 100 ming yesa. 100 ming yesa. 200 ming, 200 ming taylab qo'ysa 2-3 5 oyga ketadi. Oyiga 100 ming yesa. Zato o'ylanib qolsak, mana o'tin olaman demaysiz pechkaga. Yoqishingiz ham qiyin bo'ladi. Kerak emas ham o'tin. Tandir non qilmaydi xola. Kelini qiladi. Kelini qiladi. U Sarvar uylanayotganda keyin o'tin olinadi. Tandir qo'y, tandir quriladi. Qilamiz kelajakka. Yana osh bo'ladi. Shunday, kelajakda tepasidan yana katta qilib uy qurasizmi, shifrli qilib? Podval. Yaxshi. Shunday, bo'lmasa biz qaytdik. Mayluka, charchamang. Bo'pti. Videomizmi? Videoni shunday boraman, montaj qilamiz, chiqaramiz 8:30 larga chiqadi. 8:30 da chiqadi. Nasib bo'lsa Mayli aka. Mayli sog' bo'ling. Sog' bo'ling aka siz ham. Mayli, mayli. Bo'pti, mayli, sog' bo'ling sizlar. Sog' bo'ling. Xo'p. Kelin pastaga salom ayting. Malika. Yaxshi. Ketding domga, Malika. Ovqatga hamma narsa bor-a? Turib bormi hali? Salatga turib zo'r ekan o'zi, mazza qildi. Kelib qo'shay dedi. Ha, turib zo'r ekan. Turib qilamiz. Ikkita qilmasak hamma turib qoladi. Ha, zo'r bo'pti.
o'tiravering. Ketdik do'stlar, 35-chi qism chiqadimi bugun? Ha, 35. 35-chi qism chiqadi bugun, 36-chi qismda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar.